dünyanın diqqəti Rusiya və Ukrayna urşuğun mərkəzləşkən əmdə Xitayının şərqi Türkistanda ilib berbatqan ırqi qırğınçılıqı dünyanın gün tərtibdən çüşüb qalıbatqan bir paytdə Uyğur ümumi təşkilatları Avropa İttifaqıdakı fəaliyyətini tezlətdi. Dünya Uyğur qurultayı vəkillərimiki Daniya parlament əzaları və bəzi siyasi partiyalarının məsulları bilən uçurşib, Daniyanın Uyğur ırqi qırğınçılıqını maqulluqdan ötküzüşün tələb qılğan. Yəni bir tərəfdən Uyğur hərkəti Gollandiyadakı Uyğur ayollar və yaş fəaliyyətçilər üçün demokratiya və kişilik hüququn təşəbbüs qilish boyunca tərbiyəli söhbət yığını uyuşturdu. Şunun bilan birgə Uyğur hərkəti vəkillərimiki Avropa parlamenti təşkilləgən zamanıvi qulluq və məcburiyyət əmgək temasında yığınğa qatnaşdı. Xitay virusi yuqumi payda bo'lgan va uzun vaqt yuqum markazi bo'lgan Xitay yuqumni nolga tushirish strategiyasini davomlashtirayotgan bo'lsa-mo, lekin omikron variantining ta'sirida yaqinqi kunlarda bu davlatda yuqumlanuvchilarning ko'payishi andisha paydo qildi. Xitayda 2021-yil 1 oydan buyon tunji qitim koronavirus sababli o'lim e'lon qilindi. Bu ahvol davlatda vahima va siyosiy davolg'ish paydo qildi. İran bilan munosabati bor deyilgan uch qo'llanma hakerlar guruhi Isroilning tashqi axborot idorasi Mossadning mas'uli David Barniyaga tava bosh jadvali va shaxsiy uchurlarni e'lon qildi. Egilanishcha hakerlar Barniyaning ayolining telefoniga erishgandan keyin bexatarlik o'rinlari tekshirish guruhi qurgan. Dastlabda tekshirish natijasiga qaraganda Eron bilan munosabati borligi bayon qilingan hakerlar elektronlik xat sanduqi tizimiga singib kirgan va shuning bilan Barniyaning ayolining elektronlik xat sanduqidagi uchurlarga erishgan. Internet hakerlarining texnik uchurlarni oshkorlashi mumkinligi o'tir qo'yildi. Yaponiya tashqi ishlar ministri Hayashi Yoshimasa Yaponiyaning strategik hamrohi va rayonlik kuch bo'lish sifatida bilan Turkiya Ukraina vaziyatida aktivlik bilan vositalik rol o'ynadi dedi. Hayashi tashqi ishlar ministri Mavlud Chavusho'g'lu bilan Antaliyada ko'rishgandan keyin o'tkazilgan birlashma muxbirlarni kutib olish yig'inida so'z qilib, o'zlarining ikki taraflik iqtisodiy munosabatni kuchaytirish uchun Yaponiya-Turkiya erkin savdo kelishimi va Yaponiya-Turkiya ijtimoiy kafolat kelishimining boldiroq oxirlashishi to'g'risidagi suhbatni tezlitishga qo'shilganligini ta'kidladi. Amerikalik texnika magnati Elon Musk'ning egalarchiligidagi olam bo'shliqli texnika shirkati SpaceX yana 53 sun'iy hamroh qo'yib berdi. Bu sun'iy hamrohlar tunugun saharda Amerikaning Florida shtatidagi keyin Canaveral olam punktidan qo'yib berildi. Ma'lum bo'lishicha, yulduzlar orasi sun'iy hamroh qurilishining bir qismi bo'lgan bu sun'iy hamrohlarni SpaceX shirkatining Falcon 9 nomli raketasi to'shig'an.